Ha, ko'rdim, o'rtoq, zo'r. Muborak bo'lsin. Ha, mukofotlarni oldik. E, tabriklayman. Rahmat, og'ayni. Rosa xursand bo'ldim, og'ayni. Omadingni bersin. Rahmat. Ha, bugun vaqtroq bo'shasang yuvamiz, a? Ha? Bo'pti, bugun ishdan keyin soat 8 larda ko'rishamiz. Har doim ko'rishadigan To'xtab tur, joyimiz onam bor. Telefon qilyaptilar ikkinchi liniyada. Hop. Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam, muborak bo'lsin. Ha, yaxshimisiz, onajon, rahmat. Olgan mukofotlaring bardavom bo'lsin. Oldik mana. Voy bolam. Ko'rdingizmi intervyuimni? Voy, ko'rdim, bolam, el yurtga manzur bo'lgin, bolam. Rahmat, aytganingiz kelsin. Sizni duolaringiz bilan hammasi. Ishlaringni rivojini bersin. Rahmat, Bunaqa onajon. yutuqlarni ko'pini ko'rgin, o'g'lim. Adamlarchi, hech narsa demadilarmi? Adingni bilasan, u hech narsa deganlari yo'q, lekin mukofot olganingga albatta xursand bo'ladilar de. Tushunarli. Bolam, bu narsani o'ylab san siqilma. Yo'q, endi adam aytgan kasbni tanlamaganim uchun baribir ham xursand emaslar mandan, onajon. Nega xursand bo'lmas ekan? Albatta xursand bo'ladi, faqat ichidagini gapirmaydi deng. Mandan xursandliklarini eshitgim keladi, onajon. Man bilan faxrlanishlarini eshitgim keladi. Lekin ular aytgan ishni qilmaganim uchun mandan xursand emaslar, onajon. Bolam, otalar shunaqa bo'ladi, ular gapiravermaydi. Xo'p, onajon, xo'p. Uyga qachon kelasan, bolam? Shu hafta boraman, Xudo xohlasa. Mayli, bolam, o'zingni ehtiyot Xo'p. qil, boshing omon bo'lsin. Mayli. Xo'p, xayr. Adamlar uyda bo'lmaganida boraman demoqchi edim, onajon. Adasi, bu nima qilganingiz? Ko'rmaysizmi, bolangizni ko'ngli yarimta. Bir og'iz yaxshi gap gapirish qiyinmi? O'ylab siqilib yuribdi. Sen bilmaysan-de. Men har doim faxrlanganman. Har bir yutug'ini, har bir chiqishini kuzatganman. Hattoki birinchi marta uni taqdirlashganda men o'sha yerda edim. Oxirgi qatorda o'tirib kuzatgandim. Oldiga borib bag'rimga bosgim kelgan. Lekin u meni ko'rmadi. Ko'rgisi ham kelmagan bo'lsa-chi. Men shunchaki hayotda qiynalmasin, yaxshi bo'lsin degan edim. Qaysi ota farzandiga yomonlikni ravo ko'radi? Men uni qo'llab-quvvatlashim kerak edi. Faxrlanishimni aytishim kerak edi. Qaniydi hozir yonimda bo'lganda edi. Qattiq bag'rimga bosar edim. Bolamni qanaqa sog'inganimni bilganingda edi.